Windows qanaqa ustunovka qilinishini o'rganamiz. Windows ustunovka qilishdan oldin e'tibor qaratish kerak bo'lgan 3 ta muhim narsa bor. Siz ustunovka qilmoqchi bo'lgan hard disk, ya'ni hozir Windows turgan hard qanaqa sistemadan, Ember mi, GPT mi? Undan keyingisi sizning kompyuteringizda, ya'ni platasida BIOS degan narsa bor. Ana u qaysi eski legacy midami yoki UEFI dami? Uchinchisi Windows qanaqasini ustunovka qilish kerak? 32 bitli bor va 64 bitli. Avvalo ularni siz hozir kompyuteringizda qanaqalari turganini bilib olish kerak. Chunki fleshkaga Windowsni yozib ustunovka qilayotgan paytda har xil muammolar yuzaga kelmasligi uchun. Ayniqsa o'sha fleshkaga Windows yozib qo'yib, kompyuterga format berib ustunovka qilayotgan paytingizda ayniqsa juda qiyin bo'ladi. Sizda bitta kompyuter bo'lsa, umuman ilojsiz qolib ketasiz. Shuning uchun ularni bilib olishimiz kerak. Birinchi, kompyuterimiz shu ichidagi hard qaysi anaqada turibdi, Emberdami yoki GPTdami? Buni bilish uchun bu kompyuter uni управление. Hop, mana управление diskami. Mana e'tibor qaratamiz, turli hardlar turgan bo'lishi mumkin sizlarda. Mana 4 ta hard turibdi. Mana hamtiga sistema deb yozib qo'ygan bo'ladi. Agar shu Windows ustunovka qilingan hardga nomiga ham o'zi Windows deb yozib qo'ygan bo'ladi. Buni bilish uchun mana bu tarafiga emas, ana bu tarafiga mishkani olib kelib, mishkani o'ng tarafini bosib, swipe qilamiz. Xo'p, mana tomani ko'rsak, aslida zagruzhniy zapis MBR. Mana MBR de ekan. Sizlarniki GPT bo'lsa, ana fleshkaga Windows yozayotganda GPT strukturasini tanlash kerak bo'ladi. Xo'sh, ikkalasi nima farqi bor? Ikki farqini gapiradigan bo'lsam, MBR bu ancha oldindan beri kelayotgan struktura hisoblansa, GPT yaqinda, yaqin oralarda chiqdi. Sababi kundan-kun texnika o'sayapti, rivojlanib ketyapti. Shu sababli GPT yangi formati chiqqan. O'zi nima farqi bor? MBR bu asosan 2 terabayt hardgacha kompyuterni ko'radi. 2 terabaytgacha hardlarni ko'radi. GPT 2 undan ortiq 10 bo'ladimi, 15 terali bo'ladimi, ular bilan ham ishlaydi, faqat uni ishlash strukturasi bir-biridan farq qiladi. Nima uchun MBR qo'ygansiz degan savol bo'lishi mumkin. Sabab chunki ko'p sinovdan o'tgan va ko'pchilik tushunadigan, qolaversa o'zim ham yaxshiroq biladigan struktura MBR bo'lgani uchun qanaqadir ortiqcha muammolar, bilasizlar, yangi narsada hal odam ko'nikmagan bo'ladi, turli muammolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'zim MBR ishlataman GPTdan ko'ra. BIOSimiz qanaqaligini bilishimiz kerak. UEFI bor yoki legacy, ya'ni oddiy. Buni bilish uchun kompyuterdan Windows rasmchasi bor, klaviaturadan Win plus R knopkani bosing, ya'ni Win plus R. Va o'tgan ko'rib turganingizdek, MS info 32 ni bosamiz. MS info 32. Okay. Xo'p, mana biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa mana rejim BIOS. Ya'ni menda aytayotdiki, ustarevshiy deyapti. Ya'ni eski mendagi BIOS o'zi ham UEFI BIOS emas. Bunga sabab ham xuddi boyagiga o'xshab, yangi texnologiyalar, turli muammolar ustunovka qilayotgandagi narsalar kamroq muammo bo'lish uchun shu ustarevshiy tanlaganman, chunki menga uni farqi yo'q va qizig'i ham yo'q BIOS, chunki har doim ko'p ishlatib nima qilib yurmayman. Boshida bitta Windows ustunovka qilayotgan payt kerak bo'ladi, shu bilan boshqa menga ortiqcha muammo chiqarmagani yaxshiroq. Mana undan tashqari kompyuter haqida o'zining xarakteristikasini ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Hop, bundan keyingisi boya o'tayotganimdek 32 bit va 64 bit bo'ladi Windows. Xo'sh, nima farqi bor buni ham? 32 bit Windowsda operativga 3 gacha ko'radi. 64 likda endi 2 va undan ortiq ketaveradi, 64 128 ga qarab. Sizning kompyuteringiz protsessoringiz ko'tarishi, addressga qilishiga qarab ketaveradi operativkasi. Misol uchun bir xil anaqalar aqlli programmishklar bor. 4 li operativ bo'ladimi, 8 li bo'ladimi, 32 deb 32 qilib qo'yadi Windowsga. Unda kirib mo kompyuterdan soysasini qaraydigan bo'lsangiz, kimlardadir 3 operativga turadi. Bu g'alati ro'zar. Chunki operativga umuman texnologiya 2 ga karali bo'lib yuradi, ya'ni 2, 4, 8, 16 deb. Orada to'g'ri video kartalarda 6 gigalilari ham bor. Xo'sh, mana bu kompyuterga olib kelamiz, o'ng tarafini bosib, soysasini ko'ramiz. Hozirgi mana Windowsimiz bizaniki 64 ekan, 64 bitta turibdi. Demak, bizga yana 64 bitli
Windows qo'ysak bo'ladi. Undan tashqari HyperX ga qarab, bilishimiz mumkin 16 bo'lguncha 64 qo'ysak bo'ladi. Ya'ni endi hozir kompyuterga fleshkani qo'yamiz. Agar iloji bo'lsa fleshkani 8 yoki undan kattaroq bo'lishi kerak. USB 2, USB 3 ni ham boya tushuntirib o'tdim. Bundan oldingi videolarda ko'rishingiz mumkin. USB 2, USB 3 ning farqi bor. Iloji bo'lsa USB 2 bo'lgani, USB 3 bo'lgani yaxshiroq. Chunki ancha tezroq ustunovka yozishi ham, ustunovka bo'lishi ham ancha tez bo'ladi. Endi men hozir pastda keltirib o'tiraman Telegram kanaliga. Shu yerga kirib, men o'zim ustunovka qo'yotgan Windows 10 ni Ob usulda ustunovka qilsanglar bo'ladi va turli xil Windows o'rinlar bor. Avgorski, Eagle, Bailex, Bailemala. O'zim ko'p ishlatadigan sinovdan o'tgan Windows Smoky Black. O'shani tavsiya qilaman. Mana ustunovka sketchat qilgan Windowsimiz turibdi. Mana sizlar ham zapisat ISO'na fleshku. Mana o'zida ichida tayyor turadi. Bossa zapisat qilamiz. Na. Нет. Сейчас. Вот мен X-ni bosib to'g'rilab oldik. Yoki oddiygina mana o'zimda Rufus programma bor, shuni orqali ishga tushirsam ham bo'ladi. Mana Rufus. Mana fleshkamni ko'ryapti. Mana fleshkam 32 GB fleshka. Mana diskimiz ISO'da. Mana vibrat qilib ustunovka qilmoqchi bo'lgan Windowsimiz ISO formatdagisini ko'rsatamiz. Tanladik. Xo'sh. Mana endi boyagi xuddi boyagi narsani Schema Razdil GPT deydi. Agar GPT degani mana fleshga yozib qo'ysam, menga ustunovka bo'lmaydi, ashibga beradi. Shuning uchun ichiga kiramiz. MBR tanlayman. Mana boya aytayotganimdagi BIOS 2 xil bo'ladi, ya'ni BIOS oddiy eski BIOS yoki mana UEFI BIOS. Ya'ni yangi GPT larga o'zi UEFI ustunovka qilinadi, MBR ga oddiy BIOS ustunovka qilinadi. Shuning uchun mana kelasida ham turaveradi, xolasi BIOS, xolasi UEFI. Mana xolasinglar fleshkaga shu nomini yozib qo'ysanglar bo'ladi. Undan keyingiz mana fayl va sistema. Interface MBR'da chunki FAT32 chiqmaydi. Agar mana bizlar GPT qilib yozmoqchi bo'lganimizda mana UEFI bo'ladi o'zi avtomatik. Chunki UEFI GPT sxemadagi kartlarga UEFI Windowsda yoziladi. Ya'ni mana fayl va sistema sunda o'zingizlar tanlasanglar bo'ladi, xolasanglar FAT32 yoki Interface. Bu nima FAT32, nima Interface, nima deb o'tkazib qisqacha tushuntirib o'taman. FAT32 o'z fleshkada ishlaydigan format, Interface jostki disklar. Kompyuter hardlari ishlaydigan fayl va sistema hisoblanadi. Buni to'liqroq bilmoqchi bo'lsangiz, tepada videoga ham podkastga qoldiraman. Kirib ko'rsanglar bo'ladi, hard sistemalar haqidagi abujonida to'liq batafsil tanishib olsanglar bo'ladi. Undan keyingisi Razmer Cluster. O'zimdan Pavel Chenada turadi. Bunga unaqa tegishimiz shart emas. Xo'sh. O'zimga qaytarib qo'y, MBR Windows 10 BIOS Interface. Start bosamiz. Bizni ogohlantiradi, fleshkadagi hamma narsalar o'chib ketadi deb. Okay. Bosamiz va 15-20 minutlarda 15 minutlarda bizga fleshkamizga tayyor qilib Windowsga yozib beradi bu programma. Xo'sh, mana fleshkamizga Windows yozib berildi. Hop, zakrit qilamiz. Kompyuterga kirib ko'ramiz, mana bizga fleshka chekib tekshiramiz, mana yozib bo'pti. Zagruzishni, ya'ni Windows turiga qilingan fleshkamiz tayyor. Xo'p, boy o'ylab qolgan bo'lishingiz mumkin. Men bu yerda turganda ham Rufus BIOS'dan ustunovka qildim. Aslida ikkalasi ham bir xil programma. Ikkalasi ham Rufus, mana bu ham, bu ham logotipiga e'tibor bersanglar ham bir xil. Ikkalasi ham bir xil programma. Xo'sh. Mana fleshkaga Windowsimiz yozib bo'ldi. Endi shu yerda o'zida qoladigan ishimiz mana rabochiy stoldagi kerakli narsalarimiz, dokumentlarimiz, mana masalan turli musiqa
dokumentlar narsalar bo'lsa boshqa harddilarga o'zingizlarni harddilarga o'tkazib qo'yinglar. Yoki mana рабочий столдаги загрузка документ изображение на тек видео даген загрузка изображение музыка шуна ичида ҳам агар бу ерда нарсалар қолиб кетган бўлса буни ҳам бошқа хартга ўтказиб қўйинглар сабаб Windows қилинаётган пайтда бу сизга полный формат берилади ва ҳамма нарсалар ўчиб кетади. Шунга эътибор қаратинглар. Ана энди перезагрузка берамиз.